Son yillarda firibgarlik jinoyatining umumiy jinoyatchilikdagi salmog'i ortib borayotgani sababli qonun bilan jinoyat kodeksining 168-moddasidagi javobgarlik og'irlashtirildi. Olib borilayotgan targ'ibot ishlariga qaramay uning yangichi ko'rinishlari paydo bo'lmoqda. Navoiyda firibgarlik jinoyati sodir etildi. Ma'lum bo'lishicha bir fuqaro o'zganing ishonchiga kirib haydovchilik guvohnomasini olish uchun yordam berishini aytgan. Buning evaziga esa undan pul so'ragan. Bana 700 bin sana olayım dedik ki. Kim? Halkımızda buzoqning yugurgani somonxona geçe degan gap bor. Ming afsus ki tovlamachilikni kasb qilgan ayrim kimseler bunu anglab yetishmaydi. Gap shundaki Navoiy shahrida istiqomat qiluvchi fuqaro o'zganing ishonchiga kirish orqali firibgarlik jinoyatini sodir etishga harakat qildi. U haydovchilik guvohnomasini olish uchun imtihondan o'tkazish va avtotest sertifikatini olib berish evaziga 800 ming so'm miqdoridagi pullarni talab qilgan. Viloyat ichki ishlar boshqarmasi tomonidan olingan tezkor ma'lumotga asosan ichki ishlar vazirligi o'z xavfsizlik boshqarmasi Navoiy viloyati bo'yicha bo'limi xodimlari hamda boshqa huquqni muhofaza qiluvchi organ xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbir davomida ushbu shaxs fuqaro Ismatovdan dastlabki miqdordagi pullarni olayotgan vaqtida daliliy ashyolar bilan qo'lga olindi. Unda ko'zimga qaraganda ko'rinmaydi, lekin mana maxsus lampa yordamida mana yozuv namunalari mavjud. Bundan tashqari shu qolgan kuberalarga ham maxsus qil yordamida ishlov berildi. Buni old tomoniga 4 dona, orqa tomoniga 4 dona qo'yilib, qo'rib ta'minlandi. Mazkur holat yuzasidan ayni kunda O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining tegishli bandlari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Shiringul Asayev va Sejor Sattorov Zamon informatsion dasturi uchun Navoiydan tayyorlandi.